Şahzad Sultanım Suudi Arabiyesi uylanırken dedi ki kim bir payet birden hiç çöre hamsana geldi Feruz'un normatik uylanmadı dedi işte. Şunaki insanlar bilen bu gaplarını etmesem bu miydi? Kel bitti ozgar olsan, ketti yana ozgar olsan. Bilmiyim ben demek geldi, cüddü horligim kep getti de. O şahane uzun gözüm. Etkeme kayıtıp bağırmıysan. O başı da yığılatı koyasın, ittir yani. Başka kiyolar gibi maşını soğuk kalarken de, uçaskafı soğuk kalarken de, dip durup uşağının molcalı da olmakçı. Hakem gibi etan bir yani, yüzümü üstü durup yapıram bir dönü yaplarım vardı. Zor soru verdi zaten, karaya oynanıp oğlum. Soru zor mu ya, cevap yok mu? Cevap var, soru zor. Olma siz korurarken sabda üstü gibi öpmen sana. Hiç haklı bu. Şimdi... Koparlık bitken şuna kadar değil bu. Cüden atıyor, yağma. Çukur, kokuluş, çiliniş, rasu, belki oğluştur. Kim mi YouTube tarmağıda olsa, iltimas şu narsam, udel tık da şeyle, uçurt da şeyle. Daim sizi yakış görme, hem hayatımızdaki davarlı. Menimcha almashtirish payti keldi. Ha. Smart Baby tagligini almashtirish juda oson. Ochdik, o'radik va kiydirdik. Namlikni o'tkazmaydi. Badani yengil nafas oladi. Smart Baby tagliklari bizning oilaviy tanlov. Dekuart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Assalomu alaykum, Chotki TV kanali kuzatuvchilari, barcha-barchalar bilan ko'rishganimizdan xursandmiz. Xonadoningizlarga tinchlik, xotirjamlik, fayz ilohiy tilaymiz. Va albatta bugun ham biz ijodkorlar mehmon tanladik. Demak, Shahzod Sultonov, assalomu alaykum. Siz bilan ko'rishganimizdan xursandmiz. Bizni va sizni kuzatuvchi bilan ko'rishib olishingiz mumkin, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Sizga ham va bizni ko'rib turgan aziz vatandoshlarimizga ham yurtimizni tinchligiga ko'z tegmasin, osmonimiz doim musaffo bo'lsin. Hammaga o'zimga tilagan hamma yaxshi niyatlarni tilab qolaman. Rahmat. Shahzod, biz har doim suhbat boshlashdan avval ichki nizomimizni ta'kidlab o'tamiz va roziligini olamiz suhbatdoshimizdan. Bugun kechadigan vaqtimiz savol-javoblarimiz kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday bo'ladi. Agar sizga ma'qul bo'lsa, menga mana shu shart ma'qul deb berasiz. Chotki TV'ni shu shartiga roziman. Rahmat. Demak, birinchi bo'ladigan har doim biladiganlaringiz men tuzgan savollar va albatta sizlarga bu yigitni suratini qo'yib savol yo'llang deganmiz. Albatta sizlarning yo'llagan savollaringizga javob olib beramiz degan niyatimiz yo'q emas. Demak, biz savollarimizni boshlaymiz. Azgincha oldin Shahzod Sug'diyona bilan Azima bilan azgincha o'tgandan keyin Feruza Normatova bilan ko'p ko'rinishni boshladi. Buni hamma o'zicha talqin qildi. Shahzod Sultonov Sug'diyonaga uylanarkan dedi, keyin bir payt birdan hech qanaqa xomsana geldi Feruza Normatova uylanyapti deyishdi. O'zi umuman mana shu uylanish masalasi va qizlar bilan qilinadigan har xil video ko'rinishlar bugun jamiyatimizga kerakligi uchunmi yoki bo'lmasam bu meni darajam deb ko'rsatish uchunmi, nima uchun bu kerak bo'lsa va qaysi biri to'xtaymiz yo 3-chi variant ham bormi o'sha? Albatta bemalol yana ham kengroq qilib javob bera olaman. Xo'p, Sug'diyona Azimova bilan qattiq tanishib qolganmiz. Bizaga ingliz tilidan dars berishmoqchi bo'lgandi poytaxt biznes sentrida. Hamma o'sha kimdir qo'shiqchi, kimdir aktyor, hamma yulduzlarni chaqirib endi qadam qo'ygandik, bizani ham hurmat qilib chaqirishgan ekan o'sha payt. O'sha payt tanishib qolganmiz. Undan keyin bir filmda o'ynadik, keyin jurnalist serialda o'ynashni boshladik. U serial 200 qismli, men 60 nechinchidir seriyasigacha o'ynaganman va xohlaysizmi, har kuni ko'rishasiz serialda. Har kuni ko'rishasiz, kimdir qanaqadir kulgili voqea bo'lib istori qo'yadi, boshqa Instagram tarmoqlarida. O'sha orqali ko'p bilib yuribdi, har kuni birga degan narsa odamlarda shu fikr kelib chiqdi. Erxot qilib qo'ysa sirasi. Endi shunaqa sevishgan qiladi, keyin yana xotin qiladi, keyin bitta bolasi bor, maktabga chiqayotgan ekan deyishadi. Yo'q bolani. Yo'q bolani. Ha, undan keyin Feruz Normatovaga keladigan bo'lsak, birinchi
klipimiz u Feruz Normatova bilan birinchi emas, ikkinchi Rayhon G'aniyevani klipi undan 5 yil avval albatta. Feruz Normatova bilan olinishi kerak bo'lgan. Va qanaqadir o'zgarishlar sababli boshqa aktrisa kelgan, boshqa aktrisa o'ynab ketgan. Shu bilan umuman ko'rishmaganmiz. Va Mendirman Jaloliddin serialidan kelgandan keyin O'zbekistonga 2 oyladan keyinmi yana Rayhon G'aniyevani klipiga tanlandik. O'shanda o'ynadik. Undan keyin nima qildi? Ha, TikTok mana nimadir oldi o'sha Instagramga. TikTok oldi. Yaxshi bo'lib ketdi. Keyin undan keyin Bodrum uchadigan bo'lib qoldik safarga, dam olishga. U yerda juda ko'p insonlar bor, juda ko'p san'atkorlar bor edi. Hammamiz ketdik birga. O'sha yerda endi dengiz, chiroyli joylar. Vayon, o'sha vayon deyshadi, hozir kulgili videolar olishga qiziqib qoldik u yerda. Oldi zo'r ketib qoldi-da. Keyin o'zimizga oqib qoldi shu narsa. O'zi hozir bu mavzudan keyin aytaman, vayon mavzusiga. Feruz Normatova bilan ko'p ko'rinishimizning sababi shu Instagram tarmoqlarida birga hamkorlikda kulgili videolar olamiz. Shu hammaning o'zini alohida shaxsiy hayotlari bor. Shunaqa. Agarda har qanaqadir munosabat bo'lganda biz urushib gaplashmay ketgan bo'larmidik yoki nimadir bo'larmidi. Shunaqa qolgani tashqaridan ko'ringandek. Aslida bu javob to'g'ri. Endi mana savolim muhimlik darajasi pastroq, lekin siz javobingiz muhimroq bo'lgan, lekin intriga kelib chiqadigan savol bersam bo'ladimi? Beringchi. Ikkala aktrisani ham hurmat qilasiz, aktris sifatida, do'st sifatidadir boshqalar. Lekin shunday sharoitga solinsa, obo. Farzod Sultonov uylanish kerak bo'lsa, qaysi biriga uylangan bo'lar? Depressiya, vahima, xavotirlik buzilishlari, uyqu buzilishlari, spirtli ichimliklar, har xil tabletkalarga va giyohvand moddalarga o'rganib qolish yoki har xil qimor o'yinlariga mukassal ketish, sababsiz surunkalik og'riqlar. Bu muammolar sizda yoki yaqin insonlaringizda bo'lsa, Mental Med Service ga murojaat qiling. Jahon talabi darajasidagi eng yaxshi narkologlar, psixoterapevtlar va psixiatrlar bir joyda jamlangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling. Qo'ng'iroqlaringiz 24 soat mobaynida qabul qilinadi va maxfiylik kafolatlanadi. Modern Sergeli bu o'zbek va turk me'morlar tomonidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi. Eco Bog, zamonaviy bolalar bog'chasi, sport majmualari, tibbiyot klinikasi, kafe, restoran va food courtlar. Bularning barchasi aynan mana shu majmuada. Bundan tashqari, mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yerosti avtomobil turargoh xizmatingizda. Keng va shinam terasalar, savdo ko'ngilochar majmualari, Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar, kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari. Bularning barchasi Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasida. Modern Sergeli baxtli hayot kaliti. Hoziroq xonadon xarid qiling va 100% lik to'lov asosida 15% lik chegirmaga ega bo'ling. Shoshiling, xonadonlar soni cheklangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumot ega bo'ling. Variant endi bu ham. Lekin intervyuni qitmir joyi ham bo'lsin. Negativlar derkmadi. Aniq savol deb, hali fan nima desa, prosta hech qayerda olmagan prosta savol. Javob prosta bo'lsin. Bilasizmi? Men tanishlarim biladi. Shu savolni boshqacha beraman deb men odamlarga. Imida bu ikkita inson haqida deyman. Aytamanda bu hozir berayotgan gapingiz haligi chiqib ketish uchunmi yo? Yo'q, javob berasiz. Javob. Men naqa derdimda tasavvur qilgan, sen samolyotda ketyapsan, katastrofaga uchrading, orolga tushib qolding. Seni hindular o'rab oldi. Bu qochaman desang, suv, okean bu yerda, akulalar, kitlar yeyoradi seni. Ikkita sen bilan birga ikkita mashin odam ham tushib qolgan ayol kishi deyapmanda. Hindular aytyapti. Seni o'ldiramiz, o'shandan bittasiga uylanishing. Qaysi biriga uylanasan? Degan savol berardim-da. Nima hindu mana hozir? Shunga o'xshash. Shu savolni berardim-da hammasiga. Desam bitta o'rtog'im aytgan, bundan o'ylaganda o'zim akulaga yem qo'yardim degan. Endi bu savolga javob berish qiyin-da, Abdustaga. Xo'p, javob berdingiz, hisoblaymizmi, bermadingizmi? Yo, mana shunda to'xtaymizmi? Endi ikkalasi ham men yana boshni to'g'lab qo'ydim. Ikkalasini hurmat qilasiz. Hamkasblarim. Bittasini yomon ko'rasiz deganingiz emas. Mabod, kelinglar savollarni o'rganishdan. Sizni onangizning xarakteriga mosroq qaysi biri? Agar mabod tanlash imkoniyati bo'lsa, variant ikkita bo'lsa. Men onam hamma hamkasblarimga nisbatan fikrlari yaxshi. Yo, bular haqida gaplashamiz. Bular haqida ham yaxshi. Qaysi variant tanlaysiz?
Endi uylanish degani bu taqdirga bog'liq narsa-da, aslida. Ikkala variantni olib tashladim. Qaysi birini xarakteridagi variantli qiz bo'lishni xohlardingiz turmush o'rtog'ingiz ko'proq? Uni ham xarakteri yaxshi, buni ham xarakteri. Yo'q, bittasini tanlang. Qaysi biri xarakteriga yaqinroq bo'lishni xohlardingiz turmush o'rtog'ingiz? Siz do'stlaringiz bormi do'stdagi? Nechta? O'zi uski guruh. Nechta? To'rtta, beshta. Ha, yo'q, unaqa uski guruh bor. Beshtalikdir. Ha. Qaysi birini og'ayni qilasan, qolganini olib tashlaysan, siz ham tanlaysiz. Demak, ikkalasini teng ko'rasizmi bularni? Teng, teng albatta. Demak, kelinglar bir-biridan ajratmasa ekanlar. Yaxshi insonlar ikkalasi ham. Men inkor qilmayman, bu to'g'ri. Xo'p, mayli, bu savolga amallab chiqib ketildi, baribir javob berildi deb hisoblaymiz. Demak, ikkalasidagi variantdagi qiz ham munosib ekan. Va to'y qachon? Degan savollar ko'p. Ha, ko'p. Javob. Bu savolga javob yana bera olaman. Bilasizmi? Har xil do'stlaringiz bo'ladi-ku, tanish bilishlaringiz. Kimdir sharoit hali yetmagan, uylanishga hali bor. Sog'lig'idanmi, mablag'idanmi? Mablag'. Har tomonlama. Kimdir sog'lig'i ham joyida emas yoki endi hozirgi kunda sharoit deylik. Sharoit yetmaydi uylanishga. Yoki uyi yo'q, yoki nimadir muammosi bor, endi hayot. Qaysidir do'stim bor, juda bitib ketgan. Allaqachon uylanish yoshida ham sharoitida hamma narsa bor. Lekin ikkalasi ham bor-ku, taqdir belgilagan, Alloh nasib qilgan kunda bo'ldi-da. Siz reja qurar ekansiz, mana shu yil yoki 2 yildan keyin yoki keyingi yil yoki mana qanaqa vaqtda deb reja qilar ekansiz. Lekin bizniki bo'lmaydi. Alloh nasib qilgan kuni bo'lar ekan. Umid qilamiz, endi tezroq baribir nikoh bo'lgani yaxshi, oila qurilgani yaxshi albatta, dinimizda ham. Alloh nasib qilgan kuni. Taqdir nasib gap bo'lishi mumkin emas. Bunga mas'ul qilmayman, lekin Shahzod rejasining ichida san'atkor bo'lishni xohlaydimi, juft halolini yoki yo'qmi? Zo'r savol berdingiz, lekin qarang, o'ylanib qoldim. Savol zo'rmi yo javob yo'qmi? Javob bor. Savol zo'r. Turmush o'rtog'immi? Yaxshi inson bo'lsa bo'ladi. Yaxshi bo'lsa men uni tanisam. Endi baribir bizni bilamiz-ku, san'atni ichida yurimiz, endi 5 yil bo'lsa ham tanidik-da ko'pchilikni. Bu kim, bu kim, mana bu kim, mana bu kim, mana bu kim. Xolisiz xolimsiz eshitib qolasiz. Endi qaraymiz. Agar yaxshi bo'lsa, ko'p nima so'raydi, bir ashib kerak qilmagan bo'lsa, xatolari kam bo'lsa, san'atkor bo'lishni xolisizmi, bo'lmasligini xolisizmi? Bu tanlov bor, tanlov bu odam biladi-yu, misol uchun men san'atkor xohlamaganman, men misol uchun shaxsan nima bo'lsa ham, nima bo'lsa ham san'atkor xohlamaganman, balkim san'atkorlar haqida fikrim yaxshi bo'lmagandir o'sha paytda, endi uylanganimga ancha bo'ldi balkim, yoki bo'lmasa o'zim sirlarimni ochilishdan xohlamagandirman, qandaydir sabablar bo'lganki menda xohish bo'lmagan san'atkordan uylanish, balki menga san'atkorlar tegmaydi deb o'ylagandirman. Bilmayman, balkimda endi bilmayman. Lekin xohishim aniq san'atkor bo'lish olaman. Shunaqa har xil gaplar yuradi san'atkorlar haqida, o'sha ayol san'atkorlar haqida yaxshi emas yoki erkaklar zo'r emas, u xotinboz. Yo'q, to'g'ri, endi xotinboz deyshanda, endi erkagi unchalik anaqa. Kechirimli. Ha, kechirimli, ko'z yumsa bo'ladi. Lekin men ko'pini bilaman, yaxshi ayollar ko'p san'atkorlik san'at olamida, gap so'zi joyida, muomalasi, o'zini tutishi. Demak, juda ko'pini ko'rganman, aytib o'tishim kerak, hurmat qiladigan jihatim. Shunaqa hamkasblarim bor, salom berib yerga qaraydi. Assalomu alaykum deydi-da, yaxshimisiz, so'zimsiz? Ha, anaqa, anaqa. Sezaman, necha marta ko'rishganman shunaqa. Uylanmaganingizni bilgan uchun. Opalarimiz ham bor. Ha. Katta. Assalomu alaykum, ukam yaxshimisiz, tuzimisiz? Ha, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Bo'ldi. Hech qanaqa kulish, hech qanaqa bir ko'z bilan bir nimadir gapirib qo'yish yo'q. Hurmatim juda cheksiz. Shunaqa insonlar bilan bu gaplarni aytmasam bo'lmaydi. Hamkasblarim haqida. Shunaqa insonlarni taniyman, unaqa insonlar bitta, ikkita emas, men taniganlarim ko'p. San'atkorlar ichida shunaqa yaxshi insonlar juda ham ko'p. Kamera ortidagilar va kamera itilar savolga javob bermayapti bu bola, mana savol. Nima dedingiz? San'atkor bo'lishni xohlaysizmi yo'qmi degan, bir ovozda bitta javob bermadi. Endi Alloh aylantiryapti. Yo'q, Alloh menga ravo ko'rgan. Alloh nasib etganiga men aralashmayman dedim, lekin san'atkor bo'lishni xohlaysizmi yo'qmi? Ha yoki yo'q?
yoki farqi yo'q. İloj biz san'atda jazim. Rahmat. Javob bo'ldi. Ana endi biroz jiddiyroq savol beraman. Bugungi kunga san'atkor bo'lsa san'at tashasin dedim-da. Agar shunaqasi uchrab qolsa san'at tashab keyin oldim kesin. Nega degan savol tug'iladi hozir hammada? Endi u kasbi oynay jahon orqali uni hamma ko'ryapti. Endi oila qurilyaptimi, demak uni ko'rilish kerak emas-da. Shu maqsad. Xo'p. Bugungi kunga qadar siz tushunmagan, ko'rmagan, his qilmagan narsalaringizdan nimalarni tushunib, his qila boshladingiz? O'lmasangiz ko'rar ekan sabdostiga ko'p narsani. Xo'p. Nimalarni tushunmasdingiz, bugun tushunib boryapsiz. Eng tushungan narsam aka, itga it kabi, shoqolga shoqol kabi, arslonga arslondek muomala qilmog'imiz lozim ekan. Rostda. Odamlar yetmas ekan, bu mujik ishini qilyapti-ku, to'xtab tur, demas ekan-da. Shuning uchun qaravosmi, nitomi, bo'ldi, o'zingiz tayyorgarligingizni ko'rishingiz kerak. Chunki bilasiz uni yaxshi emasligini. Insonlarni-da. Kimdir foydalanmoqchi bo'ladi, masalan, kimdir nima desa bo'ladi. Har xil xunuk voqealar ham bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun har bir narsaga o'zi musulmon odam tayyor bo'lishi kerak hamma narsaga. Har bir narsaga. Ishonchi bo'lish kerak. Shuni tushunib yetdim. Kim shunaqa fikrga kelib qolganmi? Yomon odam yaxshi bo'lmas ekan. Endi o'zgarganlari bor. Taniyman. No, u o'zgarganlari o'zi qalban ham yomon bo'lmagandi. Avvalidan o'zi ja yomon inson bo'lmagan. Bitta-ikkita illatlari bo'lgandi, qanaqadir nimadir chakkanmi yoki nimadir ichkilik kirgan, o'shnaqa bo'lgan. Lekin qalban aslida yaxshi inson bo'lgan. Yomon odam yaxshi bo'lmas ekan degan fikrga kelib qoldim. Balki noto'g'ridir. Men hayotimda ko'rgan odamlarimda yomon odam hech qachon yaxshi odam bo'lmas ekan. Yomon davr, yomon zamon bo'lmaydi, yomon odamlar bo'ladi. Shunaqa fikrdaman. Balki noto'g'ri, balki bu ham o'zgarar. Vaqt o'tib yana nimadirlarni ko'rib, balki o'zgarar bu fikrman. Xo'p. Shahzod itga itdek, shakalga shakaldek munosabatda bo'lish kerak degan gapni gapirtirgan narsa va yoki sabab. Sayohat qilishni xohlaysizmi? Bunda sizga O'zbekistondagi eng ishonchli va eng katta konsolidator Easy Booking tavsiya qilamiz. Dunyo bo'ylab sayohat arzon emas, sifatli bo'lishi kerak. Sifatga yarasha yoqimli narxlar Easy Bookingda. Bu kompaniya hattoki boshqa tur firmalariga turlarni tashkil qilib beradi. Boshqalardan emas, birinchi qo'ldan olishga nima yetsin? Hozirgi kunda Dubai, Tailand, Sharm-el-Sheyx, Turkiya shaharlari, Malayziya, Singapur, xullas siz istagan joyingizga dehqonning o'zidan tur sotib olishingiz mumkin. Aynan Chutki TV'dan deya murojaat qilsangiz, chegirmaga ega bo'lishingiz Hozirroq ekraningiz ostidagi Easy Booking saytiga kiring yoki 1240 qisqa raqamiga murojaat qiling va dunyo bo'ylab sayohat qiling. Adreslar, manzillar shart emas. Nima sababdan shu gap gapirish mumkin odam? O'z umuman aytdim-da. Nimaga duch keldingiz, shu fikr keldingiz? Nima sabab bo'ldi? Mana masalan, deylik, siz menga misol uchun, ukam yaxshimisiz desiz, balam sizga o'sha sizga munosib salomlashishim kerak. Masalan, ko'p joylarda yoshi kichkinaligini bilaman. Ancha kichkinaligini bilaman. Salom berib, aka deyman. Chunki birinchi marta ko'rishim. Ertasi kuni ham, inning kuni ham bir juda ko'p shunaqa deyman. Ko'p joylarda masalan, "Ey aka, assalomu alaykum" desam-chi, shunaqa insonlar bor ana. Aka yo'qolib qoladimi? Yo'q, qaram bir xilgina qaramaydi ham. Shunaqa tikti san'atkor akalarimiz bor. Endi ja yaqin emasmiz u akalarimiz bilan, misol uchun. "Ey, assalomu alaykum" desam-chi, "Alaykum assalom" o'tib ketadi-da, misol uchun. U so'rashni bilmayaptimi? U demak, u men yaxshi umuman odamam deb o'ylamayman-da, shu yoshga yetib, hattoki so'rashni bilmasa. Shu yoshga yetib, bu so'rashish, muomalani u birinchi o'rinda o'rganish kerak. Keyin hammaga unaqa bormaydigan bo'ldim-da. "Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz?" demaydigan bo'ldim. To'g'ri, masofada. Demak, qabul qilmasligi og'irlik qotdi. G'alatida. Sizni hurmat qilmagan odamni bor yugurib borib so'rashmaysiz-ku bular. Lekin salom beriladi, как положено. Hurmat qilinadi, o'tib ketiladi. Yaxshi mavzu. Yana savol keldi bunga. Bugun estradada, bugun san'atkorda, bugun show biznes olamidagi jirkanchliklar va yaxshiliklar nima shahzod ko'z ko'rayotgan? Jirkanchliklar aka, eng yomon ko'rgan narsam sizni oldingizda turaman-da. Sochim bu akamiz yo'g'a, bilmayman san'atkor. Bular yo'q bo'lsa yomonlab tashlab yuboraman sizga. Yomonlayman, yomonlayman-da.
bitta kelib qoladilar. "Ey, qalaysan?" deyman. Men odam, "Bumsiz ko'rib turibsiz meni." "Yo'q, ey ahmoq joyi, aqlsiz, past joyi bilasizmi? Men hozir uni sizga yomonlayotdim. Siz shu yerdasiz." U odam keldi deb, "Voy, qalaysan? Anuni yomon qilsan. Anu ijodingiz zo'r chiqdi. U yo'q, yo'q." Keyin bu bolalar shoshib turdim, "Yo'q, yo'q, bunda ketdi. Endi shunaqa deb qo'yibrasan" de. Qanaqasiga? U qanaqa ahmoqlik bu? Birinchidan 200 lamachiri. Buroni g'ibati, u yomon narsa, g'ibat ham 200 lamachiri ketadi. Va ahmoqlik ham qo'shilyapti. Nimaga? "Voy, sen hozir mana odamga gapirib turding. Mana shu odam turibdi shu yerda. Keldi, bitta o'zgaryapsan, ketdi yana o'zgaryapsan." Mana shu narsalarni guvohi bo'lganman. Nimadir bo'lsa chiqib ketgim keladi. Mana kimdir o'sha yo'q odam haqida gapirilyaptimi? Chiqib ketgim keladi. Endi hamma shunaqa, hamma san'atda bu narsa bor demoqchi emasmi ayrimlarida. Ko'p san'atkorlarni bilaman. G'ibat bo'ldimi? Shunda men o'zim guvohi bo'lganman. "Ey" degan. "Yo'q odam haqida" degan. "Yaxshi tarafini eslab gaplashaylik" degan. "Bo'ldi" degan. "Men shu san'atkorni ko'rganman, siz hamma taniydi uni. Shunaqa odamlarni ham bilaman endi, faqat yomon taraf emas. Ular bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, bir misol 100%dan yetilib, 30%, 40% shunaqa odamlar bordir. Balki ular ham tarbiyalangandir uje. U aytgan gaplar aylanib o'sha odamga degan ekan, "Meman haqimda, mana shunaqa nimadir gaping bo'lsa, basharam gapirmaysanmi?" deganda balki uyalib qolib o'zgargandir ular ham balki. Endi men o'ylayman, o insonlar bizadan katta-ku, shunaqa illati bor odamlar. Bizga o'rni bo'lish uchun ular yaxshi tarafini o'rganishimiz kerak. U taraflarga o'rni bo'la olmaydi va bizlarning hurmatimizni qozona olmaydi. Deb o'ylayman-da, aka. Yaxshi tarafini olib, yomon tarafini olmayotganligingizdan xursandman. Bu ham bitta chiroyli fikr. Xo'p. Jamiyatdagi yoqimsiz narsalarchi? Jamiyatdagi O'zbekistondagimi? Men sizlar bilan moliya bozorida pul ishlashning yangicha usulini baham ko'rmoqchiman. RoboForex kompaniyasi xalqaro valyuta fond bozorida 12 yildan beri o'z xizmatlarini taqdim etib kelmoqda va qizig'i shundaki, ular qulay hamkorlik dasturiga ega. Albatta, ko'pchiligingiz hamkorlik dasturi haqida eshitgansiz, balki sinab ham ko'rgandirsiz. Siz o'z ijtimoiy tarmoqlaringiz, internetdagi sahifalaringizda do'stlaringizni taklif qilasiz, ular sizning havolangiz orqali ro'yxatdan o'tib ishlay boshlaganlarda siz sheriklik komissiyasini olishni boshlaysiz. Bu 84% gacha yetishi mumkin. Bu sarmoyasiz pul ishlashning yaxshi usuli. Buning uchun video ostidagi silk orqali saytga kiring va ro'yxatdan o'ting. Barchaga omad tilaymiz. Yaqinda Hindistonga borib keldim-da. Har safar chetga chiqaman. Chiqib qaytib kelganimda O'zbekistonim zo'ragandi uraman Abdus aka. To'g'risi. Qatga borishdan qat'i. Qat bilmayman, qat zo'r Dubayga borib keldim ham, mana shu gapman ota-onam ko'rib turibdi mana. O'zbekistondan zo'r yo'q ekan, duraman. Nimagarligini bilmayman-da. Men yomon tarafini hozir aytolmayman, chunki his qilganim shu, mana oxirgi marta qachon Hindistondan yaqinda borib keldim, armiyadan oldim. Zo'r ekan o'zbek. Men istoriyalarimni ham yozib tashladim-da bu narsani. Sevaman O'zbekistonni, yaxshi ko'raman, har qatta vatanimni yaxshi ko'raman. Gapira olmayman qanaqadir yomon tarafini. Endi nima bo'lsa, sal xalqimiz soddaroq bo'lishi mumkin. Masalan, nimanidir ko'rsatib, o'sha ko'ringani kabi tushunib qolyapti-da ko'pchilik. Balki bu yolg'ondir, balki aldayotgandir hozir bular degan fikr kamroq keladi. Sal soddaroq xalqimiz, lekin yaxshi. Chunki men nima desam, bitta misol. Yo, misol aytmasam bo'lar ekan. Bitta qilib aytganda, men O'zbekistonni yaxshi ko'raman, to'g'risi. O'zbekistonni yomonlab bering demadimmi? Yo'q, tushunmadingiz. O'sha yomon tarafini ham xayolim kelmayapti. Jamiyatda bugun xunuk narsalar ko'pda, shular haqida gaplashmoqchiman. Odamlar orasida bo'layotgan xunuk holatlari bor ba'zi bir odamlarda. Masalan deb savolga javob beraman. Biz ham ijodkorlarimiz bilan birgalikda, jamoa bilan birgalikda chet el safariga bordik. Men juda ham O'zbekiston uchun shu narsani xohladim. Malayziya davlatida juda ham toza. Juda ham toza. Hattoki u yerga turist bo'lib borgan odamlar ham, u iflosga sigaretni bichog'i ham yo'q ko'chalarda. Shunaqa toza ko'chalar
Ben Uzbekistan'daki şu kemçeyini kıs kıldım diye. Finistan gibi hani. Ya doğru. Finistan tarafı oldu. Lekin şu tozalikke kegenle kegenle kup kuzatam ben. Maşindeki dotkanımızda baklaş ki ben içinde aslarını. Doğru. Otu arışadık. Şu nasıl otken zakat kuzumu alayım ala zeki otu. Ben şunu yok şunu hunu illetlerine hakkı da yaplaşmak için aslında. Haydi uçular medeniyatı meselesi de ya. O tugamaydi ku haydovchilar. Yo'q, tugamaydi, lekin yana bitta holat bizni bolalar bilan borganimizda biz svetofor turibmiz, qizil chiroq, odam ko'payib ketdi, lekin mashina yo'q, lekin mashinalarga yo'l. Hech kim o'tib ketmayapti. Hech kim 41 qadam yurayotgani yo'q. Kutib turibdi o'sha svetoforni, ishorasini kutib turibdi. Bu madaniyatlarga va har qanday holatda bosh og'riydimi, oyoq og'riydimi, asab buzilganmi, farzandni jahl chiqarganmi, kulib gaplashar ekan hamma. Kulüp, yaş, karı farkı yok. Kulüp yaplaşırken. Gelsin size, mekhanelerde, bazarlarda, şu marketlerde yürüdük. Hemen kulüp muamele kuvvet dedi. Bana şu nesilde yaktım sadece. Bizi de bırak, kem bırak bu nesilde. Bunu inkar kılmaz, hakikat bu. Tozalik meselesi, Jüdayan havası mı geldirdi. Çünkü ben eğitim ki, belki ben korumayken, şahsat koruyan illetle vardır. Bazarda dur. Haydi uçilikte dur. He he. Siz etken, siz etken yaplarınızda can var, elbette. Tozalik, haydi uçilik, madaniyeti. Albatta siz aytgan gaplarga ham qisman qo'shilaman. Lekin hamma ham unaqa emas. Menda bilasiz meni uchratgan odamlarimdan ko'pi nima bunaqa insonlar bor-da, o'zining hayotini yashab o'lgan. Yo'q, qarib ketmagan. Endi siz aytabizdan o'tib ketgan-da. Yashab o'lgan, o'zi xohlagan tanlovini qilgan, o'zi qanaqa mashina yoqsa olgan yoki endi-da umuman o'z xohlagan, o'z hayotidagi xohishlarini to'laqonli bajargan. Shunaqa bo'lib turib ham siz misol uchun birovga o'rgatadigan, men san o'yinda bo'lsam, men bunaqa qilardim, san o'yinda bo'lsam, anaqa qilardim, men bunaqa qilardim, mana shunaqa odamlarni yoqtirmayman. Mani o'rnimda bo'lma. O'zing hayotingda bo'l. Agarda men seni xohishingdagi kiyimni kiysam yoki-da endi, seni xohishlaringni olib o'zim xohishimni tashlab olsam, men nega unda tug'ildim? Unda men nega yashayman? Mantiq yo'q. Shunaqa insonlarni ko'p uchratdim-da, mana shu ba'zi bir tanishlarim, do'stlarim, akalarim hayotida bo'ldi bu narsa. Va shu narsadan aziyat chekib yurgan do'stlarim ko'p. Nimaga deydi-da menga? O'rta nimaga? Bular yasha bo'ldi, bular tanlovini qilib bo'ldi. Nimaga endi men, masalan, men bu narsani ichkim kelayotgan bo'lsa, menga men buni ichirmoqchi. Qani mantiq deydi-da? Shunaqa illatlar yo'qotaylik. Birovni unda birov bo'lolmaydi. Ha, hamma o'zini hayotida yashasin. To'g'ri. Bugun yoshlarni ichida necha yosh kirdingiz? 20. Ey, to'xtang. Etmaylik shuni. 20 oshgan ekan o'rtalar. Etmaylik shuni deb. Qanaqa bo'ldi? Bo'pti, men yoshingiz 72-yilsiz. Otilib ketish kerak edi. 70 yoshingiz? Xo'p. Hozir etilgan bitta joyda endi u eskirib ketgan. Odamlar taxmin qilib yoshi yo'q din. Yo'q, u yosh bor. Odamlar taxmin qilib yuradi-da. Pavoymi armiyaga borsam, komandirim o'sha starshina aytibdi-da. Televizorda ko'rardim seni, shu bola necha yosh ekan, xizmat qilgan kemasmikini deb turdim, kelib qolding nidalar-da. Sababini so'rashchi hozir. Nima deb javob beraman? Bekitadi yoshindim. Oddiy qiziq narsa bu, aka. Mana hammani bilasizmi? Ko'rsangiz boshda siz ham menga aytasiz, nechinchi yilsiz misol uchun? Qiziq-da, yil qiziq hammaga. Qiziqtirgim keladi yana ham. Mashina. Maqsad shu. Prosta. O'rtoqlar, bu yigit 20 dan oshgan, bu 20 necha turdilar, aytmadilar. Bu jumboq bo'lib qolsin, sizlar javob yozinglar, kommentariyada necha yosh berasizlar. Lekin yoshini so'ragan odam maqsadli so'raydi, o'sha maqsadingizni aytib qo'yaman, ko'proq yosh singillarimizga uylanmagan bo'ydoq. Imkoniyat bor hali. Xo'p, taqdir bo'lsa albatta. Bugun boyiga mavzuni davom ettirmoqchiman. Bugun mo'ljalga olib uylanadigan bolalar paydo bo'lgan. Falonchini qizini olsam, mana shunaqa yigitlarga nima degan bo'lardingiz va sizda ham bu holat bo'lgan bo'lmaganmi? Mayli avvallari bo'lsa ham. Falonchini qizini olsam, nimadir mo'ljal bo'ladi. Bu alfonizmmi? Alfonslikmi bu? Bu bor. Alfonalizm deyiladimi, nima deyiladi? Nozi gapirsam ko'cha tiliga. Yo, noto'g'ri gapmi? Bor gap, haqiqat-ku. Bor gap, ko'cha tiliga o'tib ketaman-da ular. Nima deb aytishdi mumkin? Rostda aytaman. Chichqoqli bu. Endi qo'pol qilib aytgan shunaqa-da bu. Bir narsa bo'lgan aka.
Mayli, keling uni aytmaymiz. Yo'q, nasa aytmasak ham bo'ladi, internetni boshlab aytish kerak. Bitta inson. Ha. Shahzod Mashdibni gap etib olay. Odamlarga Shahzod Sultonov juda ham bir boshqacha dunyoning odamidek yoki boshqacha ko'rinishda harakat qilmaylik, oddiy gaplashaylik. Oddiy, ko'cha tilimi, oddiy samimiy eng qizig'i. Mana shunaqa yigitlar borki, men gapirmayman, yo'q emas bu narsa. Men kimdir manzilni aytayotganim yo'q, familiyasini aytayotganim yo'q. To'g'rimi? Bor. Men lekin bor, haqiqat. Men o'zimga ham kim maslahat so'rashgan. Falonchining otasi falonchida ishlarkan, shuni qiz boriga shuni olmoqchiman. Nega desam, endi u boshqa kiyovlarga mashina sovg'a qilar ekan-da, uchastka sovg'a qilar ekan-da deb turib, o'shani mo'ljalida olmoqchi. Qiz 3-4 darajali, turmush o'rtog'i 3-4 darajali. O'qisang tegamikin degan savol berganimdan keyin jim pauzani ushlab qoldim. Shunaqa odamlar borligi to'g'risida gaplashmoqchiman. Bo'ldi, gaplashamiz. Avvalidan niyat, kimga qaratilyapti? Insondan kutilyapti. Insondan kutil, Allohdan emas. Men o'zimga bersin deyilmayapti. Men mana shu qizga uylansam, otasi mashinaqa, boy qizini olsam, adasi menga mashina sovg'a qiladi. Bandadan kutilyapti. Niyatni birinchi qadam o'zi noto'g'ri. Birinchi qadam noto'g'rimi, keyingi qadamlar hammasi noto'g'ri. Juda noto'g'ri. Yama, chuqur, qoqilish, shilinish, rasu, balki o'lishdir. Birinchi qadam noto'g'rimi, qolgan hammasi noto'g'ri. Bunaqa niyat qilayotgan insonlar Allohdan kutinglar, azizlarim. Hamma narsa berguvchi ham, olguvchi ham Alloh. Va keyingi masala, nimasigadir qarab, boyligiga qarab yoki ota-onasini ish joyiga qarab oila qurilyaptimi? U ish joyidan ketgan payti bo'ldi. Mehr, hamma narsa ketadi. Chunki o'sha narsaga qaratilgan asosiy narsa. Agar o'sha yaxshi ko'rgan qizingizlarda hech narsa bo'lmasin, u hech kim bo'lmasin. Yaxshi ko'ryapsizlarmi? O'sha o'zingizlarning qiyinlikayotdim, demak u haqiqiy sevgi. Sizda hech qanaqa manfaat yo'qda chunki. U hech kim emas u, misol uchun. Hech kim emas, hech narsasi yo'q. Puli ham yo'q, hech nimasi yo'q, tanish bilishi ham yo'q. Oddiy qiz, lekin o'zi yoqib qoldi. O'shanga uylanmoqchimisiz? Demak u originalni odamsiz, qimmat odamsiz. Siz aytgan odamlar juda arzon insonlar-da. Bir tin emas. Mani mezonim bo'yicha shunaqa. Nimadirgadir qarab, nimadir bo'lish. Chunki shu yoshimgacha hech qachon nafaqat qizlarga, katta akalarimizga, bir zo'r bolalarga, do'st tutinmaganman, nimasigadir qarab. Chunki birinchidan tabiatim shunaqa, ikkinchidan yoningizdagi insonni boyligini bilib turibsiz-da. Endi sal boyroq deb pul ko'proq dedim. Mana shunaqa narsa bo'ldimi, ichingizda iymondan 3dan 2si ketdi. Yarmi ham emas, 3dan 2si ketdi. A uje tamom bo'ldingiz degani bu. Insonni boylik oliy navi bo'lmaydi inson. Hamma inson bir qalb. Hamma narsa qalbga bog'liq. Qalb sog'lom qalb bu dunyoda va u dunyoda ham insonga foyda beradi-da. Qalb. Qolgan hech narsa foyda bermaydi. Shuning uchun qalbni tozalaylik azizlar. Qo'ldan kelgancha. Xo'p. Erkak kishini pulsizlik bizadimi yoki pulvozlik bizadimi? Pulsizlik ham, pulvozlik ham. Masalan, pul insonni o'zgartirmaydi. Pul odamni ichidagi nima narsalar bor, o'shalarni ko'rsatib beradi. U ichida bo'lgan bo'ladi bu narsa. Aytasiz-ku, pul yo'q edi, mana bunday pul bor edi, mana bunday. Yo'q, avvalidan bo'lgan u narsa. Pul bo'lgandan keyin ko'rsatish boshlanadi. Qalbda yo'qmi, u nima qilsangiz ham chiqmaydi-da u. Nima boylik bermasangiz ham nima bo'lsa ham chiqmaydi. Nihoyat darajada og'ir nohaqlik nima? Mana uchun hamma nohaqlik bitta nohaqlik. Xo'p, qachon shunaqa og'ir bo'ldi, oxirgi marta nohaqlik bo'ldimi? Men bu hayotda adolat qidirmayman, yodbostdagi. Nega? Topamiz. Adolat yo'q. Ba'zida bor, ba'zida yo'q. O'zing qanaqa bo'lsang, hayot shunaqa bo'ladi deydi. Balki siz ham adolatsizsiz. Balki. Bo'lishi mumkin. San'atda Shahzodda shu paytgacha mana 5 yil deb hisoblayapti, 5 yil ichida san'atda orttirgan izlari va dog'lari, oq va qoralar. Agar so'zini ishlatsangiz, agarda mana paytda mamnun qilganimni deysizmi, o'zi qazoi qadarga norozilik. Agar deya olmayman. Nima bo'lsa, bosib o'tildi, roziman hammasiga. Shu Hindi show etdimi boya? Imkoniyat berilganda o'sha proyektda o'ynamasdim.
Nega o Shahzod Sultonov degan obro'ni arzon qilib qo'ydimi? Yo'q, unaqa qilmadi. Ijodimga yaxshi plus bo'ldi. Endi u yerda hint kadrlaridan olin, birga bir o'xshatishimiz kerak-ku. Qo'lidan ushlashlar ko'payib ketganda o'sha narsa. İltimos qilardim shu narsani. Men o'zingiz zo'r eslatdingiz-da. Balki niyatim yaxshidir balki, esim kelib qoldi. Esimda umuman yo'q. İltimos, mana shu endi ularga minus bo'lmasin. Men o'zim chiqqan o'sha Hindi show proyektidagi o'sha joyini, o'sha o'ynagan aktrisa bilan o'ynagan joyimizda iltimos o'sha rolikka butun internet tarmog'idan deymizmi, boshqa kimni profiliga, misol uchun YouTube'da ham hamma zahvat qilib qo'yibdi deydi-ku. Kimmi YouTube tarmog'ida bo'lsa, iltimos shu narsani udal tiqib tashlanglar, o'chirib tashlanglar. Men iltimosim shu. Bo'lmasa mendan shunaqa dog' qolmasin. Tushunarli. Odamni qilganlari bu dunyoda qaytar dunyo deyishadi. Bu qanchalik haqiqatga yaqin yoki mutlaqo haqiqat? 100%. Masalan, sizga 100%. Odamlar o'ylashi mumkin. Men hozir mana buni mana qildim, bu menga hech nima qila olmadi-da, chunki men o'ylaydi. A bo'ldi. Buni yedirdim, bu o'qildi, bu qildi, men ketdim. O'ylama. Odamlar senga indamayotgan bo'lsa, Alloh ko'rib turibsan. O'ylaydi-da, bo'ldi, qildim, men ketdim, mazza qilyapsim. Yo'q. Baribir keladi. Masalan, ko'pchilik, ko'p guvohi bilan zulm ko'payib ketyapti. Zulmni oxiri bu xorlik. Masalan, keltiring, misol uchun zulm deganda nima, odamlar tushunarli bo'lish. Har qanaqa zulm. Har qanaqa zulm, masalan, oilalarda bo'yapti u narsa. Ota bolasiga zulm qilib qo'yishi mumkin. Endi bola indamaydi. Yoki bola otasiga zulm qilib qo'yapti. Har qanaqa zulm, ayoliga nisbatan zulm, ayoldan erkakiga bo'yotgan zulm, har biri zulm. Oxiri albatta xorlik bilan tugaydi. Shuning uchun ko'zni ochish kerak deb o'ylayman. Odam qancha vohlik ko'zini ochsa, unga shuncha plus. Internet tarmoqlarida ko'p uchrataman, chunki to'g'risi bekitmayman, oynay jahonni, televizorni sal kamroq kuzataman, deyarli kuzatmay qo'yganman. Shuning uchun oxirgi marta ko'rgan narsam showmi yo haqiqatmi shuni bilmoqchiman, ya'niki yakka tartibda kurashishda ko'rdim. MMA'da ko'rdingiz. O'sha holat bu showmidi yoki o'sha yo'nalishga o'tildimi, yo'q bu qo'shimcha hobbimi? Zo'r savol berdingiz. Albatta yoshligimdan boshladik. Otam meni bokschi qilmoqchi bo'lganlar. O'zi orzulari hech kichkina o'g'lim bokschi bo'lsin deganlar. 5 yoshimda uyimizda 3-4 yosh bo'ldim. Boks bo'lmagan, Muay Thai sport turi bo'lgan. Murabbiyim ismini ham eslayman, Ahmet aka edi. Hozir bormilar yo'q, uni bilmadim, bor bo'lsa-da ustozimga rahmat aytib qo'yib boshlang'ich. O'sha yerdan boshlangan hammasi. Katta bo'lgunimcha sport tashalmagan, men bilan birga bo'lgan. Qaysi turi? Muay Thai. Muay Thai. Lekin juda ko'p sport turiga borganman. Tizza, tirsak. Juda ko'p sport turiga borganman, lekin ba'zi baribir Muay Thai'dan boshlangan va yana boshqa sportlarga borib, yana Muay Thai'ga qaytilgan. San'at yo'liga kirib ketdim. Ikkilanib yurardim-da, chiqaymikin yoki san'atkor bo'lib ketdimmi? O'tib-o'tdim sinsachi derdim-da. Keyin bayram bo'ldi, prezident tadbiri bo'ldi. Chaqirildim O'zbek konsert tarafidan va bitta voqea bo'ldi, menga juda katta motivatsiya berildi o'tdi. Shu narsa meni sirasi qaror qabul qilishimga majbur qildi-da. U yerda shunaqa narsa bo'ldiki, tadbir tugadi, oxirida hammamiz tizilib turibmiz. Vatanimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev kelyaptilar. Shunda qo'limdan ushladilar-da, yelkamdan ushlab, o'g'lim dedilar. Sen bo'shashmagin, sen mashina davom ettirishing kerak. Dotlar prezident. Endi san'atimiz ham hali ko'p ish qilmadik-da, kamtarona endi 5-chi yilga qadam qo'yibmiz. Shokdaman. Tanibdilar va ushab bo'shashmagin deyaptilar-da. Sen shunda davom etishing kerak, bo'shashmagin. Dedilar. Osha motivatsiya bo'lib ketdi-da menda. Menda shunaqa fikr paydo bo'ldiki, hali san'at olamida juda men o'zim o'ylagan darajali ishlarni hal qilishga ulgurmadim, lekin tanibdilar meni. O'zi shunaqa narsa bor, hech qaysi narsa vatanni sport va san'atchilik dunyoga tanita olmaydi.
Aman sport nimaga ikkilanib yuribman dedim. Nimaga? Shuncha tayyorgarligim bor, boshqam bor. Ishonasizmi? Kamida 3 oy yoki 6 oy tayyorgarlik ko'rish kerak deb baribir. Musobaqangizga yaqin. 1 yarim oymi tayyorgarlik bo'ldi, chiqib ketaman dedi. O'sha narsa kuch berdi menga. Mani dedim ertaga butun dunyoda yoki boshqa chet davlatlarida urushib vatanim bayrog'ini ko'tarsam, balki mani shunday bag'rlariga bosib, mana o'g'il bo'lib mana shunaqa bo'lish kerak degan gapni balki menga yetarli degan orzu bo'ldi menda. Shu motivatsiya berdi va chiqib ketilindi. Albatta u hech qanaqa show emas. Ko'zim 1 yarim oy 2 oyga yaqin tuzaldi. Agar ko'zingiz tushgan bo'lsa, ko'zimga yaxshi zarba edim. Pastda tegida qolib ketgan paytim raqibimmi. Endi jang jarohatisi bo'lmaydi. Oxirgi marta qachon keldi degansiz? Ko'chadami? Umuman. Tashi islomiy darajaga keldi deganmisiz? Yo'q, o'zim ham urushmayman ko'chada umuman. Shahzod hozirgi aytilgan bitta fraza meni e'tiborimni tortdi. 5 yil bo'ldi qadam qo'yganimizga, lekin hali u darajada ko'p ish qilinmadi deyildi. Bu yoki juda ham reyting darajasini cho'qqisiga chiqqanda aytiladigan kamtarlik yoki aslida shunaqa. Shu fikringizdan kelib chiqib aytaman deb, misol uchun bu yuqorida aytmadim, bu meni kamchiligim. Oybek Sultonov degan xonanda bo'lgan, ko'pchilik biladi. O'sha bir paytlar ko'p bozorlarda Meri Dendiya degan qo'shiq hit bo'lganda, bularning adalari ham great qilgan paytlari bo'lgan. Ro'y rost javob bering mana shu savolimga. Bugungi kundagi Shahzoda darajasi o'sha bir paytlardagi Oybek Sultonov darajasidan balandmi, pastmi? Ancha past aka. Nima bilan isbotlaysiz buni? Mana siz o'sha davrdagi insonsiz. Biz endi yoshimiz sizlardan. Siz ko'rgansiz otam qanaqa davr surganlarini. Siz ko'rgansiz. Juda ko'p hozirgi kundagi men hurmat qiladigan san'atkorlar bilan ko'rishib o'tdi o'tirib qolsak, har biri aytganda shu narsani, sen bilmaysan deb ham, aden shunaqa zo'r anaqa bo'lgan o'sha sanday paytlarida deb hammadan eshitganman. Qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, intervyu bo'ladimi, biror bayram bo'ladimi, biror bir yozilgan gazetadagi maqola yoki biror narsa bo'ladimi, misol tegishli bo'lsa Shahzodga, baribir otasi eslab o'tilgandi. Shahzodda onasi ham qiziq baribir odamligi, kim tuqqan bu insonni. O boshidan yig'latib qo'yasiz. Yo'q, nega? Onangizni qanaqadir hissalari bormi bugungi darajaga, bugungi Shahzodga? 100%. Hattoki undan ham ortiq. Har doim eslab o'tganman. O'zim kelyapman. Simlardan boshlaylik. Simlari Lola. Dunyodagi eng yaxshi ayol, eng chiroyli ayol. Albatta hamani onasi o'zi uchun shunaqa. Lekin men aniq esdiman, hayotimning har bitta burilishlari bo'ladi-ku, sochi hammada. Kimdandir xavfli burilishlar bo'ladi, har xil. Hammasida yonib turganlar, hamma joyida. Ey sen, ko'rasan hali, sen yaxshi bo'lasan. Zo'r bo'lasan sen hali. Mana shunaqa deyurardilar. Shu Insta domlalarim ham kerak bo'lsa sendan, sen bo'lmaysan deganda ham onam sen bo'lasan, zo'r bo'lasan deyurardilar. Moliyaviy taraflamami, boshqa taraflamami har doim qo'llab-quvvatlashda turganlar. Onajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman va bir narsani aytib o'tishim kerak. Erkak kishini yashashi uchun aka ko'p narsa kerak emas ekanda, kundan kunga ulanib ketish uchun choy bilan bir bo'lak non bo'lsa ham kundan kun ulanib ketaverar ekan. Lekin men nima harakat qilaman, nimaga harakat qilaman, nimalar ko'proq nimadir topmoqchi bo'lmi, hammasi otam, onam uchun, o'zim uchun emas. Shahzod Sultonovni va umuman yer yuzidagi onalarga nimani o'zi yetarli? Bolasini sog'omonligi. Bo'ldi, ularga hech narsa kerak emas boshqa. Tushasmi, chiqasmi, plus bormi, yo'q, farqi yo'q ularga. Oxirgi marta Shahzodni onasi Shahzoda deb xafa bo'lib yig'lagan, xursand bo'lib yig'lagan. Ko'p xursand bo'lib yig'laganlarni ko'p eslayman. Do'stiki, misol uchun men san'atga kirdimmi, bir dona tanish bilishim bo'lmagan, bir dona. Otamni kim ekanligini necha yildandir kelgan kimlardir taxmin qilib, anaqada intervyuda primoy savol bo'lib qolganda o'shanda aytib qo'ydim. Ungacha aytilmagan. Ya'ni foydalanilmagan otamdan. Foydalanilmagan ham, aytilmagan. San'atkor bormi oilangizda, kimdirlar so'rardi. Yo'q, hamma tadbirkor oilamda. Yuris, mashinada yurardim. San'atkor. Endi men
deb yurardim. Etkim kelmasdi. Palonchining o'g'li, palonchining o'g'lining anti qirg'izi bor degan narsani yoqtirmayman. Tushunarli. Xo'p, Shahzod ota-onasi uchun yig'lagan payti bo'lganmi? Alloh nasib qildi shu narsani. Umra safaridan kelishdi yaqinda. 30 yanvar kuni. Eng yaqini mashida xursandchiligimiz ham masalan akamning hissalari katta. Akamga nasib qilgan ekan ota-onam umra safariga jo'natish. Xudo xolisa. Xudo xolisa. Shunga akamga ham aytolmaydigan 100 turib gapira olmaydigan gaplarim bor-da. Marhamat. Shunday bu imkoniyatsiz ko'rinib kelganini o'zi ham katta. Albatta, albatta. Endi ko'p narsalarda akam maslahat beradi-da. Sizlar Shahboz. Marhamat. Sam qo'yib yurasiz-da. Qaydi bo'ldi. Akangiz ham xursand bo'lsin. Ha. Siz buni qadrlaganingiz uchun. Ha. Endi hamma yoshligida urushib, tepishib, akasi bilan katta bo'ladi. Bizda ham shunday bo'lgan. Nimadir ijod tomonlamanmi yoki biznes tomonlamanmi nimadir qilish kerak bo'lsa, maslahat so'rayman. Avval ota-onamdan, keyin akamdan. Endi akam yoshi menga yaqinroq bo'lgani uchun ko'proq tushunadi. Hozirgi zamon nima qaqarib ketyapti, nima Instagram nima anaqa nima. Chunki doim to'g'ri maslahat bergan, juda ko'p eshitaman. Har doim to'g'ri maslahat bergansa, faqat buni o'zingga ayta olmayman. Yaxshi ko'rishim ham aytishim qiyin. Mana shuni kamera orqali aytaman, sizni juda yaxshi ko'raman. Shamboz, akam. Doim baxtimizga sog'-salomat bo'lgin. Endi o'tirsak bir xilini ko'p tortishib qolamiz. Gapni to'g'ri keldi, lekin qalbdagi gap mashi. Bo'ldi aytasiz. Siz xursandsiz. Shahbozni sizdan oldin ota-onangiz xursand bo'lgan. Unga ham alohida rahmat. Albatta, umra safariga jo'natishga ota-onamizga sababchi bo'lding, shu narsani qilding. Juda xursandman bu narsadan. Umra safariga endi har kimga nasib qilmaydi bu narsa. Senga nasib qilgan ekan, xudo xolisa. Endi hajga jo'natish menga nasib qilsin. Mana keldim. Xudo xolisa, Alloh. Mana shu hozir ichingizdan chiqqan gap jigaringizga nisbatan chiqdi-da. Bu ruhiyat bilan bog'liq, baribir chiroyli gaplar ham tomosha qilayotganlar va negativchilar. Bu o'sha bir necha yillar mobaynida yashab, jigar bilan bir ota bir onadan dunyoga kelib tarbiya topgandan keyin mana shunaqa gaplarni aytilishligini o'zi Xudoyimni go'zal qalb berganini o'zi katta ne'mat. Bugun bir-biri bilan pichoq ovoz yiqotganlar bor, bugun bir-biri bilan yer talashayotganlar bor. Ana shunaqa insonlarga, ana shunaqa jigarlarga bugun tavsiya berish mumkin. Ota-onani e'zozlash masalasida ham tavsiya berish mumkin Shahzod. Nega? U 50 60 ga chiqib qolgani uchun emas. Bugun Shahzodni darajasini qaysidir ma'noda san'atiga, bugun Shahzodni yutuqlarini havas qilib unga intilayotganlar bor va shu bilan birgalikda bir o'rinda aytib ketaman. U tema alohida emas, lekin qo'shib ketaman. Bugun Shahzod qizlarni suyukli qahramoni. Bu ham men intervyu tayyorlash jarayonida bildim. Qizlar sevishadi, qizlar xuddi uni turmush o'rtog'i bo'lib qolishini xohlashadi. Bu endi orzu havas, bu hammada bo'ladi, lekin indiski xayollar bilan. Lekin mana shu hozir bir yo'li berayotgan savolim bekor emas edi. Ota-onani hurmat qilish masalasida tavsiya va jigarlar oqibati haqida tavsiyani kameraga qarab aytishingiz mumkin. Va bugun sizga intilayotgan yigitlarimiz bor, yaxshi yigitlar. O'shalarga o'rnak bo'lsa, bugun chunki to'g'ri bekorga ishlamagan bo'ladi. Albatta. Avvalo qarindosh urug'chilikni uzgan, oqibatni uzgan, bordi keldini uzgan insonlarga o'lim tezroq keladi. Qarindosh urug'ingiz, endi avvalo akangizdan barmi qarindoshdek jigar. Agarda mabodo qanaqadir kelishmovchiliklar bo'lib turgan bo'lsa, birinchi siz qadam bosing, yo'qlab qo'yavering. Mayli sizga o'sha yaxshi muomalangizga yarasha javob bo'lmayotgan bo'lsa-da, siz qalbi go'zal inson bo'ling va yo'qlashni hech qachon to'xtatmang. Alloh sizga ajrini juda ham katta qilib beradi. Buni bu dunyoda ham, bu dunyoda ham his etasizlar. Va hozirgi kunda bizning ijodimizga befarq bo'lmasdan, bizga qarab intilayotganlar avvalo ota-onaning duosi hamma narsa.
Men qaysidir darajada durman hozir. Masalan, uni siz aytishingiz kerak. Men o'zim aytishim kerak bu narsani. Men palon darajada men deyishim kerak emas, chunki o'zimga o'zim baho berib qo'yayotgan bo'laman. Uni xalq va siz aytishingiz kerak. Hamma aktyorlardan kerak bo'lsa, va işte hamma aktyor, shou biznesi любой aktyoridan, nafaqat qolgan odamlardan men ko'proq mehnat qildim. Qaysidir tarafım ustunroq deb hech qachon ayta olmayman. Hamma kabi oddiy insonman. Hech qanaqa afzal tarafim yo'q. Nimaga erishgan bo'lsam, ota-onam duo qilgan, meni qo'llab-quvvatlagan, Alloh bergan mashlarning natijasi. Bu gaplarimiz zamirida juda katta narsa bor. Masalan, ota-onaga ko'p narsa kerak emas. Ikki og'iz shirin so'z bilan ham ko'nglini ko'tarsa bo'ladi. Qaysir qarindoshingizga bir 100 millik bozor qilib kirib bir ko'rib ketsangiz ham o'shani o'zi katta gap, xursand bo'ladi. Tushunarli. Shahzod ko'p berayotgan savollarimda chindiryoni eslashlik, Allohni eslashlik ko'p sezdim va bu gapirtirayotgan gaplar, bu gapirilayotgan fikrlar bejiz emasdi. Shuning uchun hozir qiziqdim, biroz orqaga qaytishga xohladim hozir savollar yakuniga yetgan bo'lsa ham o'zim turgan savollar. Shahzod yoshligida eng qiynalgan kunlarni eslaydimi nima? Men umuman qiynalmaganman. Bolalikda umuman qiynalmaganman. Ota-onam meni o'ynab, o'ynatib, kuldirib, yedirib, ichirib, hashib, qirolli o'g'li deb qilib katta qilishgan. Umuman qiyinchilik ko'rmaganman. Qiyinchilik ko'rmasdan katta bo'ldim. Oilada ham qiyinchilik bo'lmagan hech qachon. Yo'q. Xo'p. Adam yaxshi qaraganlar. Yaxshi topganlar. Da. Xo'p. Hozirgi hamma savollar yakunida yana bir narsa aytaman. Shahzod, hozirgi kunga qadar qotgan ishlaringizni hammasi Allohga xush keladigan ishlarmi? Yo'q. Qaysilari xush kelmaydi deb hisoblaysiz? Endi men o'ylashim mumkin. Men o'zim bilmasdan ham nimadirlar qilib qo'yayotgan bo'lishim mumkin-da. O'zim sezmayman. Xo'p, bilganlaringizni ayting. Alloh meni bekitgan aybimni sizning oldingizda hozir ocha olmayman. Alloh o'zi bekitib turibdi meni qilayotgan qaysidir gunohlarimni, boshqami. Alloh bekitganda men ochib xato ko'r. Lekin bor. Albatta. Qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan Volidam restoranini tavsiya etamiz. Aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan, yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi Volidam restoraniga taklif qilamiz. Eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi. Volidam restoranining manzili Algoritm dahasida. Marhamat qiling. Volidam restoranining xizmatlari faqat siz uchun. Assalomu alaykum, ishlaringizga omad ketdi va so'rangchi, oxirgi marta qachon onasining qo'llarini o'pib yaxshi ko'rishini aytgan, aytmagan bo'lsa, shu intervyuda til qilib aytsin. Keyin kech bo'lishi mumkin. Hamma boshlagan ishlaringizga omad, musulmon Jumayev degan odamdan kelibdi. Aytingiz. Telefon qiling. Birinchi kelgan savol o'qidim. Rejissor Jamshid Maqsudov ajratgan savol va bu savol qabul qilindi. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Xo'p, savollarimizni beraveramiz, orada qilib qolsalar gaplashamiz. Orada qilib qolsalar. Assalomu alaykum. Hayotda baxtli yashash siri nimada? Siz qanday fikrdasiz va baxt deganda nimani tushunasiz? Javob uchun katta rahmat debdilar. Soliha Karimova. Baxtiyorlik hissi shukronalik hissiyotidan keyin kelib chiqadigan hissiyot. Insonlar hayotda mana bunaqa narsa ko'rganman, mana bitta och qolganman, mana bitta qotgan o'yganman, mana bitta bunaqa ko'p yig'laganman, mana bunaqa joylarda deb qora joylarni eslaydi-da. Bu nohaqli. Nimagaligini aytayim. O'sha odamni hayotini sarhisob qilsangiz, yig'lagan kunidan ko'ra ko'proq kulgan kuni ko'proqda. Och qolganidan to'q kuni ko'proq. Lekin nimaga bu nohaqli faqat mamma tarafi eslamoqda? A bu ko'proq-ku. To'g'rimi? Daftarga yozib chiqing-da, nechta narsangiz bor? Yo'qlarni yozib chiqing. Yo'qlari juda kamda, ko'plarini ko'p orasidan. Yo'qlari kam. Bu intervyuda ham shunaqa negativ joylarni topishadi, yaxshi joyini qarashmaydi. Menga shu alam qoladi o'rtoqlar. Maqtab yozinglar, men emas, intervyuni maqtab yozinglar. Men yaxshi joylarimni demoqchiman. Yomon joylar bo'lsa ham yozinglar, lekin faqat negativ qidirmanglar. O'zim ham intervyudan emas, hayotdan yaxshilik qidirib yashayman. Albatta. Bu hayotda aka shunaqa narsa ekan-da, kechira olmaysiz kimdir. Qarang, oshqozoningizga zarar ekan-da. Oshqozon kasal bo'lib qolar ekan. Ichingiz qora bo'lsa, jigar kasal bo'lib qolar ekan. Jigar kayfiyatga qarab ham ishlarkanda, kayfiyat yomonmi, jigar noto'g'ri ishlayaptimi, soch oqarar ekan. Qarang, hammasi bir-biriga bog'liq. U bor-bor nimaga taqilyapti, bilasizmi? Baribir qalbga taqilyapti-da. Odamda shunaqa et bor. Uni nomi qalb, a'zo u.
u isloq topsa butun badan isloq topadi. U buzilsa butun badan buziladi. Bu sizning hayotingiz, yashashingiz, shoh g'adoga xotirjamlik kerakda aka. U siz ichingiz qoraligi kimdan kimdir nimadir narsa olsa sizga tegyaptimi? Siz biling ichingizda juda bir qora bir balchiq narsalar bor. Mayli, menga ekan, lekin keling shu mavzuni ham birga muhokama qilamiz. Xo'p, intervyuni vaqt qancha uzun bo'lsa ham farqi yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Chegaralanmagan. Bildimmi? Shunaqa deb yozilgan ekan-ku. Assalomu alaykum, Chotki TV ijodkorlari, ishlaringizga omad. Mani savolim Shahboz, Shahzod, Shahboz debdilar. Shahzod bu. Shahzodga savolim yo'q, savolim sizga bor, ya'ni menga. Ham do'stiga, nega doim ikkinchi xotin mavzusini ochasiz? Ochaman, yana ochaman. Bunga qanaqa qaraysiz? Ikki xotinlikka. Bitta ham xotinning odamga beraman bu savolni. Ha. Bitta bo'lsa yana yaxshi bo'lmasdi. Ha, bu albatta dolzarb mavzu hozirgi kunda. Ikkinchi xotinlik. Iloji bo'lsa-chi, bitta xotin bilan yashagan yaxshi. Bitta bo'lsa, zo'r bo'lsa. Shan bilan umringiz oxirigacha yashay iloji bo'lsa. Jabom ketsa endi. Jabom ketsa endi baribir hech kim gapini olmaydi ham hozir. Xohishga qarab. Mani orzuim bitta inson bilan yashash. Chotki TV'ga rahmat. Adashmasam, ilk bor Sardor Rahimxonning klipiga chiqqan edingiz. U insonning o'rni qanday bo'lgan hayotingizda? Uzer. Aytib o'tkazayim tarixini? Bemalol. Ha, shoshilmayapsizmi? Men gapirayotganimda bunaqa qolsiz-ku, shoshilayotgan gapsiz. Yo'q, savol o'qim. Ha. Institut 3-chi kursman. Oliygohda o'sha payti 3-chi kursgacha hamma masofkalarda yurganman. Masofkalarda Yulduz Usmonovani ham klipini masofkasi yurganman. Hamma juda ko'pchilikida. Keyin bir kun shunaqa vaziyat kelgan, klipmeyker aytgan menga, "Sen masofkada yurib bergan, ishlab bergan." Talpan ichida bilasan masofkan. Bitta joyini beraman, sekund ko'rib olasan. Ko'rsataman yuzingni deganda. Kun bo'yi issiqda yurganman. Issiq chilla. Keyin qani o'sha joyini qilib berasizmi desam, "Voy, klip tugab qopti-da, keyin safar do'di. Endi bilmayman nimagadir juda xo'rligim kelib ketdi-da." O'shanda o'zimga o'zim aytganman, "Qaytib bormaysan. Qaysi rejissor kelib seni ko'rib mashinaga rol bor, qani bir uddala olasanmi desa, borasan. Bo'lmasa bormaysan. Ja hech kim seni olmasa, institutib kino olib o'zing o'ynaysan." Deganman. Qaytib bormaganman. 3-chi kursimiz magistraturani bitirishyapti, konsert qilib berishyapti. Konsertga Sardor aka kelgan, Rahimxon, o'rtog'im rasmga tushiraylik degan. Chiqib rasmga olib qo'yganman. Selfi qilgan deganlar, selfi qilib tushganman. Otting nima deganlar, shunaqa shunaqa. Bo'ldi, shundan keyin Telegramda, korchi, kastingga rasm tashlaganman. U Sardor aka o'zlari kasting qotgan ekanlar. "Ey Shahzod, esingdami san bilan rasmga tushdi? Ey Sardor aka, yaxshimisiz?" Sanjar Matkarimov otdi klipni. Borasan, suhbatdan o'tsang, o'sha odam tasdiqlasa, olinasan, bo'lmasa xab bo'lmakan, xo'p bo'ladi. Bordim, suhbatdan o'tdim. Bo'ldi, buyoq ulanib ketdi. Va siz hayotingizda Sardor o'rni qanday? Albatta, o'sha inson sababchi. Ashulalari birinchi navbatda zo'r chiqqan. Avvalo o'zlari zo'r insonlar. Masalan, salomlashish, shu burun g'ibat qilmaslik, shundan juda qattiq qaraydilar shu narsaga. Ko'p narsa o'rganganman insondan va hayotimda o'sha burilishga sababchi bo'lgan inson o'sha insonda. Albatta, hurmatim cheksiz. Assalomu alaykum, Shahzod ukam. Otangizni ashaddiy muxlisiman. Otangiz ijodidan birorta qo'shiq bilasizmi? Bilsangiz, xirgoy qilib bering, deb so'rabdi yana Uzer. Uzer. O'tamdagi ashula eta olganimda men xonanda bo'lardim. Hozir ham ashula etib turaman. Men yaxshi ashula eta olmayman-da. Qaysi ashularni yaxshi ko'rasiz bo'lsa, shuni aytib keting. Afg'onistonning ashulalari bor. Afg'onistonda shu qolib ketgan tarixini qarang-da. Bitta bola bo'lgan ekan, hamma o'zbek bola. Yaralangan, yura olmagan, uni qon bo'lgan hamma yog'ida. O'sha Afg'oniston degan qo'shig'i she'rini qonida yozib toshga o'lgan ekan. O'sha kuni uni qizini to'yi bo'lgan. Qarang, tarixi kino qilsangiz boshi zirif bo'ladigan kinoda. Tarix o'shunaqa ekan-da uni. Keyin eshitganman, o'zi ashulani o'zi juda yoqqan menga. Afg'oniston haqida o'sha.
eng yaxshi ko'rganim. Shahzod, hayotda sizga o'zini qovusga olingan xotinlikka taklif qilgan qizlar uchraganmi? Rost gapiray. Uchragan juda. Juda ham ko'p. Javobingiz nima bo'lgan ularga? Ham bo'lgan uylanib ketgan bo'lardimi? Balki xiro bo'lib. Endi bilasizmi, takliflar hamchi qanaqadir bir yerga uradiganlari bo'lganda. Bitta voqea bo'lgan. Etmaylik shuni. Ebab tiqib siz ham qitqot etaman. Intervyu kemaslar tribunalashib qo'ygansiz bo'lar ekan. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Mayli, aytib qo'ya qoling. Birinchi chiqqan yilim. 6 oy, 7 oy bo'ldim ijodim mashinada. Yoshlari kattaroq opa. Zo'r qora mashinalari bor edi, katta jiplari. Chaqirdilar, o'tqizdilar. Endi men to'g'ri ko'ngilda bordim yo'q. Etotlar shunaqa. Ijodingiz yaxshi, tamam bu, mana yaxshi ketyapsiz. Tashno keting. Ijodingizni yana ham rivojlantiraylik. Yo'q, yo'q. Endi nima qatamli kino olamanmi? Shunaqa xayolda o'tirman. Ofada o'tirman. Esizam ko'rgim qisdi. Taklif yoqmadi. Yo'q, yomon gap gapirmadi. Hali ijodingizni rivojlantirish kerak, bir nima deydi. Endi men prodyuser kino oladigan deb o'ylayapman uni. Tanimayman uni. Mashinaqa, keyin olib bordilar, chaqirtdilar, bosh qildilar, keyin siz san'atkor peshkom yurish kerak emas-da, endi siz hali yosh, shu yurishingiz gibi moshni bo'lsa, qorasidan bir nima, zo'r turadi sizga, zo'r yarashadi, mana bunaqa kiyimlar bir nimalar deyaptilar-da. Xomiy kerak-da sizga deyapman, aytyapman. Opa dedim, qo'shiqchiga xomiy kerak, aktyorga nega xomiy kerak deyapman. Rostdan-da aktyorga nimaga xomiy kerak? Qo'shiqchiga, xonandalarga. Kerak, men anaqa emasman. Qo'shiq ham aytasiz, burnimni ham qilasiz, hamma narsa qilasiz. Endi obshiq bitta qilib aytganda aytyaptiki, taklifimga deyapti. Prosto yo'q desan ham bo'ladi deyapti. Prosto ha, yo'q, oddiy, yengil deyapti. Tushundingizmi nima deyotganimni? Men gapingiz uchun taklifni tushunmadim. Ular aytyaptilar endi, hozir aytdingiz-ku, menga oila qurish taklifini bildirganlar bormi, yo'qmi deganmi savolda? O'sha savolga javobim ko'piga yo'q deyilganda, shunaqa men uchun yerga urilishdi, aka. U ayol ham shu taklif bergan. Da. Men uchun bu juda past. Men senga mamnun qilib, qatta ayoldan nimadir olib, qaray, haydab ketyapsiz deylik o'sha payt. Tezlik mashina sizniki, masu. Mash taklif uchun, lekin siz mushik bo'lib tug'ilib bo'lgansiz davno, tushunasizmi? O'sha necha yildir bo'lib ketgan. Men uchun juda past taklifdi bu. O'sha esimda qolib ketgan, mayli, og'zimdan chiqib ketdi. Aytish, telefonlashdi degan edingiz, shu aytdim, aka. Bitta ko'proq rejissyorga bog'liq savollar ekan. Xullas, savollari. Shahzod Sultonov, sizga shunday imkoniyat berilsa, onangiz uchun bir kun baxsh etish imkoniyati paydo bo'lsa, siz nimalar qilgan bo'lardingiz? Janob rejissyor, savolni o'qing, iltimos. Doim Nargiza 4-9 internet integrant deb ta'kidlab o'tasizlar. Mana ko'rdingizmi, men ham kuzatishimni isboti bu. Iltimos qilaman, shu savolimni o'qing debdilar. Onangiz uchun bir kuningizni bag'ishlashlik imkoniyati berilsa, nimalar qilgan bo'lardingiz degan savol sizga. Faqat yollarda bo'lib, qo'limdan nima ish kelsa, ularning kayfiyati ko'tarilishi uchun hammasini qilardim. Jondan kechish bo'lsa kechavorardim. Assalomu alaykum, savolim aniq o'qib bering iltimos. Feruza Normatova bilan munosabatlaringiz qanday? Faqat aldamasdan aytsinlar, chunki shamol bo'lmasa daraxt uch qimillamaydi. Nima qimillayapsiz? Nima bo'lgan? Nima qimillayapti? Shu birga ijod qilishimiz qimillatyapti shamol, daraxt uchun. Endi boshqa narsa yo'q. Yo'q. Hurmatli savol bergan inson javob oldingiz. Assalomu alaykum hammaga, savolim Shahzod akaga. Xudodan qo'rqasizmi? Durdona Qurbonova bilan klipda quchoqlashgan sahnangiz bor. Siz ham kimnidir quchoqlagan qizga uylanamidingiz? Javob uchun rahmat. Bu savol berilishdan boshida aytib o'tdim, bu ishim xato bo'lgan. Va albatta iltimos qilaman o'chirib tashlashlarini. Noto'g'ri bo'lgan. Qurbonova bilan bo'lgan bu. Ismini aytmadim-da. Endi men o'zlari aytib qo'ydilar. Savollar yakunida har bitta ishtirokchiga beradigan savollarim bor. Bugun men bergan savollar ichida sizga yoqmagan savol. Yoqmagani bo'lmadi. Xo'p, eng yoqqani. Akam bilan ota-onamga yaxshi ko'rishimni aytib oldim. Bugungi kunda internetda bizga o'xshab faoliyat yuritayotgan kanallar bor.
u kanallardan farqi deb savol berganimda maqtab bering demoqchi emasman. Boricha plus va minus oq va qora taraflari chotki TV kanali boshqalarga nisbatan. Chotki TVda warnetoning kontrast borligi yoqadi. Masalan, siqib oborasiz-da, misolchi bu yerdan qochmoqchi bo'lsa, bu yerdan nima qilib olib kelasiz-da, to'da. O'sha tarafi zo'r. Kontrast kuchli sizda. So'rab olasiz. Oldinlari avvallar endi balki men bilan hozir shunaqa suhbat qilgandirsiz. Lekin ba'zi bir suhbatlarda to'g'risi g'ashim keladigan narsalar bor. Abdubostaki, men ko'rishsam etaman dedim. Ha, aytib olasiz. Nima? Balki kesarsiz, balki kesmassiz. O'ylab ko'ray-chi, sizga aytaymi yo'qmi? Kimga aytasundan? Yo'q, umuman kimga aytib yuborishim ham mumkin. Yo'q, nima, to'g'ri, bemalol, men xafa bo'lmayman, to'g'risi. Savol bersam mayli. Nimaga ko'p hollarda, masalan, endi avvallariga, oldingilar, bundan ancha oldingi chotki TV'ni aytmoqchiman-da. Chotki TV boshlovchisi Avdivos Sarsoqov aytmoqchiman. Hozir o'zgargan-da bu odam. Yaxshi yomon tarafga? Yaxshi tarafga. Oldin yomonmi? Oldingiga nisbatan hozir ancha yaxshi. Avdivosdagi hozir ancha yaxshi. Qanaqa o'sha mana shu jurnalist stolidagi intervyu olayotgan jurnalist sifatida aytaman. Oldin bu mening qarashim. Noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri. Yo'q, yo'q. Sen mamnaq qilgansan. Sen mamnaqi qora narsang bor. Mamnaq qilib o'zingizni nimaga uni aytmayapsiz degan mana shu narsaga o'xshagan birovni ayblarini, xatolarini qo'lga kelgancha ochish harakat qilgansiz deb o'ylayman-da. San'atkorlar bilan yoki boshqa. Va ba'zi bir joyda misol uchun mana savoli, savoli bilan saviyasi odam ham yozadi. Oldin o'shalarnikini ham o'qigansiz-da. Bu xato. Kes sifatida. Agar o'zingiz aytsiz, men yo'q, bemalol. Aytmoqchi edim lekin shu narsalarni. Bir kun Abdubosovga bilan ko'rsam aytaman shuni. O'shalarni ham o'qib, lekin siz o'zingiz aqlingiz bilib turibdi u narsani. Shu bu bitta tomi ketgan, aqli ham yo'q, hech bir ahmoq bitta yozgan. O'shani san'atkorga berib yuboryapsiz-da. Va'da berganim uchun beraman, faqat oqlamayman o'zimni, to'g'ri gapiryapsiz. Lekin surat qo'ygan savolingizga biz javob beramiz degan, mani savolimni o'qimadingiz degan gaplar juda ko'p keladi. Oldin berib yuborardingiz. Hozir bermayapsiz-da u narsani. Chunki nimadirlarni tushunib yetdingiz aka. Men ko'zingizdan bilaman, boshqangizdan. Aka, u kes sifatida. Yo'q, men to'g'ri qabul qilmayman. Yo'q, o'g'irat bo'lmaydi. Ne, o'zgargansiz-da, men juda xursandman bundan sizdan. Va bugungi suhbat ham menga juda yoqdi. Maza qildim. Yana bitta narsa qolib ketdi. Boyagi qo'ng'iroq oxirigacha amalga oshirilmadi. To'ppador. Chunki muxlislarimiz tomosha qildi. Hurmatda qildi. Va'da qilingan edi. Albatta. Alo. Ona, qarang, telefonim gromkada, hozir primoy yozilyapti. Chacho. Ha. Qarang, ona, bitta gap aytishim kerak sizga. Eshitasizmi? Hayotimni har bitta burilishida uni xalluboy tomonlamang turib bergansiz. Mani kimdir bo'lishimga ishongansiz. Doim sizni yaxshi ko'raman. Hamma hayotimizdagi davrlar esimda, hammasi uni hammasi uchun sizga rahmat, sizni yaxshi ko'raman demoqchi edim. Voy, bechora bolani. Men ham seni yaxshi ko'raman, Rosa. Voy, seni qaragan. Bo'pti, ona, uyda ko'rishamiz. Xo'p, xo'p. O'zing asrasan bo'lgan. Bo'pti, ona, xo'p. Xo'p, kattakon rahmat, Shahzod. Bizni kanalimiz nomidan, ijodiy jamoamiz nomidan sizga atalgan sovg'amiz bor. Ey, sovg'a ham berasizlar. Chotki TV jamoasi nomidan. Xudo xolasa yana bir chiroyli bir ishlar boshlasangiz, bemalol Art Cover kompaniyasiga murojaat qilib, siz ham buyurtma berishingiz mumkin, o'zingiz brendingizni tushirib. Bu Chotki TV'dan esdalik uchun sovg'a, ichi bo'm-bo'sh emas, yolg'on emas, maxsus kitoblar bor. Azizlar, sovg'a rostagasim. Rostagasim zo'r ekan. Va baribir rejada bor, xudo xolasa, onajon istallagan, otajon istallagan, o'zingiz xalizm Alloh nasib etgan yo'lni, turmush o'rtog'ini tanlaysiz. Va albatta bu asqotadi degan umidimiz yo'q emas. Bizni mana shunday intervyular qilishimizni qo'llab-quvvatlab turgan homiylarimiz qatorida homiylik qilayotgan Smart Baby
Bola jonlar uchun maxsus tabriklar, jiyanlar uchun. Jiyanlar bor. Smart Baby'dan. Smart Baby tabriklari. Zo'r. Va albatta yana bir bor ta'kidlab o'tamiz, xudo xolasi yaxshi qurilishlar qilsangiz, yoki mavjud bo'lgan qurilishlar eskigan bo'lsa, mana bahor kelyapti, xudo xolasi, eng sifatli qurilish mollarini buyurtma qilsangiz bo'ladi. Dekuart kompaniyasi nomidan. Muqobil narxlardan. Muqobil. Ishlar kam muqobil narxlarda. Aytdimmi, ko'raman. Dekuart jamoasidan tanitamiz. Bo'ldi. Yaqinda Alloh nasib qilsa shu bahorlarda ishim tushadi. Xudo xolasa. Smart Baby'ga ham, Dekuart'ga ham va albatta Artcover'ga ham va alohida Modern Sergeli jamoasiga ham kattakon rahmat deymiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turishgani uchun biz suratga olayotgan manzara yana ta'kidlashdan charchamaymiz. Volidam restorani tashrif buyuringlar, onajoningizni, oilangizni olib kelib. Va albatta shu homiylarimiz qatorida Easy Booking tur operatoriga ham homiyliklar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bizni homiylarimiz har doim qo'llab-quvvatlashgani uchun biz minnatdorchiligimizga loyiq bo'lishadi. Easy Booking'ga ham murojaat qilinglar va eng bearmon safar sayohatini uyushtirib berishadi. Bizni va sizni kuzatib turganlar bu muxlislarimiz qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, musofirda bo'lishlari mumkin. Mana shu yurtimizda bo'lishlari mumkin. Muxlislikka loyiq ko'rishganki muxlislik qilishadi. Xayrlashuv so'zlari va tilaklar. Azizlarim, inson zoti tug'ilibdiki, har biri baxtga erishsin, yaxshilikka erishsin. Ko'p puli bo'lsin, ehson qilsin, masjid qursin, har doim yaxshi kunni ko'rsin, ikki dunyo saodatini bersin, Alloh rizqingizga, umringizga baraka bersin. O'zimga nima ravo ko'rsam, hammalarga o'sha niyatli. Bu chotki TV kanali va chotki tomoshabin, chotki qahramon tanlangan sobiqlar, kayfiyat va xonadonlar chotki bo'lsin. Xayr.